Bugungi kunda maktabgacha va maktab ta'limini rivojlantirish borasida olib borilayotgan islohotlar yosh avlodni puxta bilim egasi bo'lib voyaga yetishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bu borada qabul qilinayotgan qator qaror va amaliyotga tatbiq etilayotgan istiqbolli loyihalar dasturi amal bo'lib xizmat qilmoqda. Koson tumanida yangitdan qad rostlagan zamonaviy maktablardan biri sanalgan 100-sonli maktabda o'quvchilar va o'qituvchilar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Yangicha texnologiyalar bilan jihozlangan mazkur ta'lim maskanida bugungi kunda oliy toifali, milliy va xalqaro sertifikatlarga ega tajribali pedagoglar faoliyat yuritib kelishmoqda. Ayniqsa chet tili, ingliz tilini o'rgatishga juda katta e'tibor qaratilgan bo'lib, bu borada mahoratli ustozlarning xizmati katta. Bizning 100-umumiy o'rta ta'lim maktabi Koson tuman Yangi O'zbekiston massivida joylashgan. 2023-yil tashkil etilgan bo'lib, 330 nafar o'quvchilarimiz bor. Hozirgi paytda bu o'quvchilarimizga 26 nafar oliy ma'lumotli o'qituvchi pedagoglar ta'lim-tarbiya berib kelmoqda. 1 yil mobaynida maktabimizda erishgan yutuqlarimiz mutaxassis o'qituvchilarimizdan 6 nafari birinchi toifa, 2 nafari oliy toifali o'qituvchi, 6 nafari milliy sertifikatlarga ega bo'ldi. 8 nafar o'qituvchimiz xalqaro sertifikatlarga ega bo'lgan o'qituvchilar. Hozirgi kunda maktabimizga 16 turdagi fan va sport to'garaklari tashkil etilgan. Maktabimiz bir navbatli bo'lganligi sababli barcha o'quvchilarimiz to'garaklarga qamrab olingan. Yaqinda bo'lib o'tgan Al-Xorazmiy olimpiadasiga maktabimiz birinchi o'ntalikda 6-o'rinni egalladi. Rejalarimiz ko'p, o'quvchilarimizni oliy ta'limga tayyorlash bo'yicha o'qituvchilarimiz hammasi to'garaklarga iqtidorli o'quvchilarni ajratib olgan. Shular ustiga ish olib borilyapti. Bundan tashqari mana 2026-yilga maktabimizni ilk bitiruvchi sinflar bilan bularga shu paytdan fan o'qituvchilari o'quvchilarni tanlagan yo'nalishlari bo'yicha o'zlarini xohlagan kasblariga tayyorlov ishlarini olib boryaptilar. Bundan tashqari maktabimizga tikuvchilik, duradgorlik, payvandlash ishlari yo'nalishlari bo'yicha to'garaklarimiz mavjud. Sport to'garaklari bor bir qancha. Barcha o'qituvchilarimiz qatori maktabimizda xorijiy tillar o'qituvchilari ham sifatli ta'lim-tarbiya olib boryaptilar. Bulardan 2 nafari xalqaro sertifikatga ega bo'lib, bugungi tadbirimizda tashkil etgan Xolmirzayeva Dilbar o'qituvchimiz bir qancha o'quvchilarni qamrab olib, o'zini to'garaklariga jalb qilgan. Bu kabi tadbirlarning o'tkazilishi o'quvchilarimizning fanga bo'lgan qiziqishini va ishtiyoqini oshirishga yordam beradi. Shu o'rinda aytish joizki, ingliz tilida dars va darsdan tashqari mashg'ulotlar interaktiv usulda tashkil etilgan bo'lib, o'quvchilarni til o'rganishga bo'lgan qiziqishini yanada orttirish uchun bayramona tadbirlarning ham tashkil etilayotgani barcha o'quvchilarga o'zgacha zavq bag'ishlaydi. Bugun chet tili fan oyligi doirasida o'tkazilgan tadbir maktabning ingliz tili o'qituvchisi Dilbar Xolmirzayeva tomonidan tashkillashtirildi. Ushbu bilimlar bellashuvida ta'lim muassasasining 7-8-sinf o'quvchilari faol ishtirok etishdi. Tadbir avvalda iqtidorli o'quvchilardan tashkil topgan jamoalar tomonidan tanishtiruv sharti bajarildi. Unda ishtirokchilar o'zlari haqida ingliz tilida qiziqarli chiqishlar orqali ma'lumotlar berishdi. Ayniqsa jahonga mashhur kinofilmlardan parchalar sahnalashtirilib, musiqiy chiqishlar qilinganligi yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Savol-javob shartida o'quvchilarning ingliz tilida mukammal tarzda bilimlarni sinashayotgani, xuddi o'z ona tilidek bekama-ko'z so'zlashayotganini kuzatarkanmiz, maktabda chet tilini qay darajada mukammal o'rgatilishiga yana bir karra amin bo'ldik. Barchamizga ma'lumki, bugungi kunda butun respublikamiz bo'yicha ta'lim sifatini oshirish, ingliz tili, ayniqsa xorijiy tillarga e'tibor juda ham katta qaratilyapti. Shu jumladan maktabimizda ham xorijiy tillarni sifatli va samarali qilib o'tish uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Bu sharoitlar o'laroq va o'quvchilarning qiziqishlari o'laroq bizdan ham juda ham katta mas'uliyat, mehnat talab qiladi va bunda tinimsiz izlanishlar olib boryapmiz. O'quvchilarimiz, bitiruvchilarimiz o'zlarining oldilarida o'sha xalqaro nufuzli universitetlarga kirishni reja qilib qo'yishgan, maqsad qilib qo'yishgan, turli xildagi xalqaro sertifikatlarni, milliy sertifikatlarni qo'lga kiritib kelishyapti va albatta bu mehnatlarimiz va bugungi kundagi tadbirlarimiz ularni yanada ilhomlantirish uchun, yanada yaxshi tilga qiziqish uchun, yanada o'quvchilarni kengroq jalb qilib, kengroq qamrab olish uchun xizmat qiladi deb o'ylayman. Chet tili o'zi juda ham qiziqarli fan va bunday metodikalarni bizda o'sha qo'llash uchun
tumanda yetakchi ustozlar tomonidan har xilcha o'sha kasbiy rivojlanish soatlari, kasbiy rivojlanish kunlari bizda bo'lib o'tadi va biz bundan har hafta yangi metodikalarni o'rganib, biz bir-birimizdan tajriba almashib, albatta o'quvchilarimizga o'sha yangi metodikalar bilan, yangi tajribalar asosida dars o'tib kelyapmiz. Mahoratli va bilimli o'quvchi yigit-qizlar tomonidan erkin mavzu shartida ingliz tilida ijodiy ishlar namoyish etildi. Katta ishtiyoq va zavq bilan qilingan chiqishlar nafaqat tomoshabinlarga, balki ishtirokchi o'quvchilarga ham o'ziga xos motivatsiya bag'ishladi. If I were to tell you about the Handels School Education Institution, it's very beautiful and it's very most things in a teacher. The Handels School Institution has a beautiful and knowledge learning English students and teachers. We are learning about the two drawbacks and advantage in this. Ingliz ustozimiz bizlarga turli xil yo'nalishlarda izlanishlar olib borgan holatda IELTS va TOEFL imtihonlariga topshirishimizda ulkan hissalar qo'shmoqda va biz umid qilib qolamizki, albatta bu ustozimizning mehnat asosida ishonchlarini oqlaymiz. Biz bu tadbirda juda ham ko'p motivatsiya va turli xil yo'nalishda o'zimizga kerakli narsalarni oldik. Meni kelajakda orzularim juda ham katta. Ularda eng kattasi bu jurnalist bo'lish. O'zi xorijiy tilga juda ham qiziqaman. 1-sinfdan boshlab ingliz tili faniga borganman. Yaqinda IELTS imtihoniga topshiraman. Ustozim natijalarini oqlab olgandan so'ng kelajakda buyuk jurnalist bo'lib yetishaman. Bugungi tadbirda men Kavkaz asirasining Nina rolini o'ynab chiqdim va bu rol menga juda ham yoqdi. Ingliz tili ustozimiz men sho'x va xunoq qiz bo'lganim uchun menga bu rollarni berdi deb o'ylayman. Lekin men bu rolni juda yaxshi olib chiqdim. Ustozimiz juda ham mehribon va g'amxo'rlar. Kunda to'garaklar o'tadilar va bizni sertifikatlar olishimizga ko'plab yordam beradilar. Men katta bo'lsam, kelajakda styuardessa bo'lmoqchiman. Bunda chet tili zarur, rus tili va ingliz tilini o'rganishim shart. Men sentyabr oyida TOEFLga topshiraman. Katta natijalar olishga ishonaman. Ingliz tilini o'rganish ba'zi bir odamlar uchun zerikarli deb tuyuladi. Lekin ustozlar darsni qiziqarli o'tsa, hamma ham yodlashi mumkin. Bu tadbirdan men o'zimga noodatiy narsalarni chiqarib oldim. Ustozim darslarni juda ham zo'r o'tadilar. O'qishdan ilhomlanib biz shunaqa darsga qiziqib ketib, darslarni o'tamiz. To'garaklarga qatnashtiradilar, har xil o'yinlar o'ynatadilar. Xullas darsni juda ham qiziqarli qilib o'tkazib beradilar. Darvoqe, umumiy o'rta ta'lim maktablari o'qituvchilarining ilg'or ish tajribasi va faoliyati davomida qo'llab kelayotgan zamonaviy metodikalar, interaktiv usulda tashkil etiladigan mashg'ulotlar bilimlarni yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Shuningdek, o'quvchilarning fanga bo'lgan qiziqishlarini ortishga sabab bo'ladigan bu kabi tadbirlar boshqa ustozlar uchun ham dasturimal bo'lishi shubhasiz. Bizning maktabimiz yangicha uslubda qurilgan hamda barcha sinf xonalarida o'quvchilar uchun kerakli shart-sharoitlar yaratilgan. Har bitta qavatda ular uchun kerakli bo'lgan fan xonalari, to'garak uchun xonalar ham mavjudligini aytib o'tishimiz mumkin hisoblanadi. Meni o'zim bo'lsa 2023-yil Qarshi davlat universitetining tarix yo'nalishi tugatgandan so'ng mana shu maktabga ishga qabul qilinganman va hozirgi kunda tarix fanidan birinchi toifali o'qituvchiman. Bundan tashqari biz o'qituvchilarga juda ham katta imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Misol uchun tarix fanidan milliy sertifikat sohibi hamman va hozirgi kunda tarix fanidan milliy sertifikat egalariga har oyligiga 50% miqdorda ustama to'lab kelmoqda va bu biz o'qituvchilar uchun juda ham katta imkoniyat hisoblanadi. Bundan tashqari bizning maktabimizda bir seminarli bo'lganligi uchun darsdan keyin barcha fanlardan dars to'garaklari joriy qilingan bo'lib, mening o'zim ham tarix fanidan o'quvchilarga dars berib kelaman va kelajakdan o'quvchilarimizni nasib qilsa tarix fanidan milliy sertifikatga ega bo'lishlarini va oliy o'quv yurtlariga kirishiga albatta qo'limdan kelguncha harakat qilaman. Xorijiy tillar mavzusida tadbir amalga oshirilmoqda. O'quvchilarning ingliz tiliga va boshqa xorijiy tillarga qiziqishida juda ham katta ahamiyat kasb etadi. Bundan tashqari o'quvchilarda sahnaga chiqqanda hayajonning yo'qolishiga va yanada mana shu fanni chuqurroq o'rganishga juda ham katta ahamiyat kasb etadi va bundan keyin ham maktabimizda xorijiy tillardan tashqari yana boshqa fanlar bo'yicha ham turli xil tadbirlar o'tkaziladi. Men ham tarix fani bo'yicha xuddi shunday tadbir amalga oshirishni o'z oldimga reja qilib qo'ydim. Aytish joizki, bu kabi badiiy kechalarning tashkil etilishi kishiga nafaqat estetik zavq bag'ishlaydi, balki o'quvchida ruhiy axloqiy tarbiyani yuksaltirishga, intellektual faoliyatini shakllantirishga, bilim bilan birga o'zidagi iqtidorlarni ko'rsatishga, liderlik qobiliyatlarini va ilmdan foydalanishni o'rganish uchun ilk qadam bo'ladi desak adashmagan bo'lamiz. Zero kelajak maktabdan boshlanadi.